Assalomu alaykum hammaga. Mana shu yo'ldan kelayotgandim. O ro'paradagi do'konda Jamshid aka degan bitta akamiz bor ekan. Shu akamiz yordam berdilar, suv, bu shunaqa narsa berdi. Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, mana bugungi kun chegaraga qarab ketyapmiz. Ana postga qarab. Chinoz postdan o'tamiz hozir. Nasib bo'lsa, yo'ldamiz. Postdan o'tdik. Postdan o'tib bir 405 metrcha yurdim. Nasib, xudo xohlasa, yo'ldamiz. Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Allohga shukur, rahmat. Mana, xudo xohlasa, birinchi kun O'zbekistonga kelganmiz mana. Endi mana shu yerdan yana qaytadan yana boshlaymiz ekan endi. Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Allohga shukur, rahmat. Mana, xudo xohlasa, birinchi kun O'zbekistonga kelganmiz mana. Endi mana shu yerdan yana qaytadan yana boshlaymiz ekan endi. Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Allohga shukur, rahmat. Mana, xudo xohlasa, birinchi kun O'zbekistonga kelganmiz mana. Endi mana shu yerdan yana qaytadan yana boshlaymiz ekan endi. Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Allohga shukur, rahmat. Mana, xudo xohlasa, birinchi kun O'zbekistonga kelganmiz mana. Endi mana shu yerdan yana qaytadan yana boshlaymiz ekan endi. Qisqa joylari: Jizzax 165, Samarqand 286, Termiz 725. Shunaqa qilib yo'ldamiz. Nasib etsin, inshaalloh. Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Allohga shukur, rahmat. Mana, xudo xohlasa, birinchi kun O'zbekistonga kelganmiz mana. Endi mana shu yerdan yana qaytadan yana boshlaymiz ekan endi. Postdan o'tdik. Postdan o'tib bir 405 metrcha yurdim. Nasib, xudo xohlasa, yo'ldamiz. Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Allohga shukur, rahmat. Mana, xudo xohlasa, birinchi kun O'zbekistonga kelganmiz mana. Endi mana shu yerdan yana qaytadan yana boshlaymiz ekan endi. Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, mana bugungi kun chegaraga qarab ketyapmiz. Ana postga qarab. Chinoz postdan o'tamiz hozir. Nasib bo'lsa, yo'ldamiz. Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Allohga shukur, rahmat. Mana, xudo xohlasa, birinchi kun O'zbekistonga kelganmiz mana. Endi mana shu yerdan yana qaytadan yana boshlaymiz ekan endi.